O, kiringlar, azizlarim. Sizlarni ko'rganimdan juda xursandman. Qizingizning yuziga nima bo'ldi? Zinadan yiqilib tushdi. O'zing bilasan-ku, u shunaqangi uquvsiz laqma qiz bo'lgan. Ha, mayli, kelinglar, kiringlar. To'g'ri o'tir qiyshaymasdan. Meni odobli odamlar oldida sharmanda qilma. Sen mening bitmas tugamas uyatim, baxtsizligimsan. Qizim bor, sen tepaga chiq. Unga bunchalik qattiq qo'li bo'lma. Qizcha o'zi ko'karib ketibdi-ku. Axir u begonaning bolasi emas-ku. Yo'q, unaqa emas. Sening qizalog'ing qayerda? Erim keldi, sen shu yerda erim bilan o'tirib tur. Men qizlarni pastga olib tushaman.